Assalomu alaykum aziz birodarlarim. Videoni keng tarqalishi uchun like bosishni unutmang. Payg'ambarimiz alayhissalom sababchi bo'lgan qilgan bilan barobardir deganlar. Inshaalloh bu sabab siz ham ajrga ega bo'lasiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Siz musofir yurtlarda yuribsiz. O'z yurtingizdagi sizni sog'inib, intiqib kutayotgan yaqinlaringizni bizning internet magazinimizdagi hadiya va sovg'alar bilan xursand qiling. Ota-onangiz va yaqinlaringiz uchun islomiy sovg'alar, joynamozlar, tasbih va mushkambar ajoyib bo'lgan guldastalar mavjud. Ushbu mahsulotlarni bizdan xarid qilib, yaqinlaringiz va oila a'zolaringizni ajoyib holatda tabriklash imkoniyatiga ega bo'lasiz. Agar sizga ushbu xizmatlarimiz ma'qul kelsa, ekranda ko'rib turgan nomerlarimizga Telegram yoki WhatsApp orqali murojaat qiling. Chet eldan to'lov qilish imkoniyatlari ham bor. Bizning xizmatlarimiz O'zbekistonning barcha nuqtalari bo'ylab amalga oshiriladi. Ayrim odamlar ana shunday bir arzimas, mayda narsalar bilan aqllari band bo'ladi. G'am qilib, kallasiga kiyib ko'tarib yurgan narsalar o'zi aslida bunga arziydigan ishlar bo'lmaydi. Ya'ni bu mayda narsalarni kallasiga ko'tarib yurgan odamlar himmati past odamlar deyiladi. Himmatsiz odam deyiladi. Bizni o'zbek tilimizda himmat desa faqatgina saxovat tushuniladi. Bu deydi oliy himmat odam desa to'g'ri shu ehson qiladigan saxovat pesha odam tushuniladi. Lekin o'zi aslida himmat degan so'z nima o'zi himmat? Bir himmat qilvoring deydi. Bu degani ozgina ehson qilvoring deganida. Himmat degani oliy maqsadni oldiga qo'yishlik. Mana shu oliy himmat inson qanaqa bo'ladi? Himmatsiz inson qanaqa odam bo'ladi? Pastkash odam qanaqa bo'ladi? Suhbat qilamiz. Agar sen birodar himmatsiz bo'lsang, himmating past bo'lsa, dunyoda baxtsiz bo'lishga tayyor turaver. Chunki insonni saodatga olib boradigan sabablardan bittasi kishining oliy himmat bo'lishligi. Eng himmati past odamlar bu munofiqlar bo'ladi. Bularning holati juda ham tushkun holat, juda ham bir razil holat. Mana Qur'onda Alloh taolo ular haqida nima deydi? Astagfirullah. Va qalu la tanfiru fil har. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Tabuk g'azotiga qo'shin jamlab, ana shu Rumga qarshi chiqmoqchi bo'lganida aytishdiki, bu issiqda urushga chiqmanglar. Rasulullohning orqasidan chiqishlik degan ulug' sharaf turganda, bular issiqda chiqishlik deb o'ylayapti. O'ylagan g'ami o'zini jonini huzur halovati. Ana shu g'azotga payg'ambarimiz da'vat qilganlarida shu munofiqlarning kattasi nima dedi? Izanli va la taftinni. Menga Madinada qolishga ruxsat bering ya Rasululloh. Men Banu Asfarning ayollarini ko'rsam fitnaga uchrab qolaman. Ya'ni ana shu Rumliklarning ayollari chiroyli bo'ladi, ayollarga ko'nglim bo'sh, ularni ko'rganda fitnaga kirib qolmay. Bahonani qarang. Xandaq kunida shu munofiqlar nima deyishdi? Inna buyutana awra va ma hiya bi awra in yuriduna illa firara. Musulmonlarning ro'parasida 10 ming kishilik qo'shin turibdi Xandaqning orqasida. Ularning ro'parasida turibdi musulmonlar. Orqa tomondagi Banu Qurayza musulmonlarga xiyonat aniq bo'lgandan keyin munofiqlar o'zini huzurini, halovatini o'ylab Rasululloh taoldan ketish deb payga tushib qolishdi. Nima deyishdi? Uyimiz orqa ochig'i edi. Orqa tomondan kelib qolmasin biro. Holbuki ular ochiq sochiqmasa-da, ular faqat jang maydonidan qochishni xohlashadi. Rasululloh taolda oliy himmat odamlar qoldi, lekin himmatsiz bo'lgan munofiqlar orqaga qaytib ketishdi. Munofiqlar nima deyishdi? Naqsha an tusibana daira. Biz ustimizga bir musibat kelishidan qo'rqamiz. Ya'ni ular qiylanmasligi kerak. Ular payg'ambarimizga itoat qilishadi, ergashadi, qachonki ularga bu narsa qulay bo'lganda. Ya'ni musulmonchilikka amal qiladi, unga yoqqan paytida nafsiga. Nafsiga yoqadi, amal qiladi, nafsiga yoqmay qolsa, chekiga surib qo'yaveradi. Ya'ni uni foydasiga hukm bo'lsa, islom qozisiga boradi. Agar uni foydasiga bo'lmasa, islom qozisiga bormaydi. Birodarlar, munofiqlar eng himmati past bo'lgan odamlar bo'ladi. Bu munofiqlar faqat o'zini huzur halovatini o'ylagan. Uyi, joyi, qorni qursog'i huzur halovati. Tamam. Boshqa narsa yo'q. Biz oramizda ham shunaqa odamlar yo'q emas. Birovga foydasi tegmaydi. Birovni bir mushkulasini hal qilishga bir harakat qilmaydi.
Cemiyette bir faydasını oylaşı yok. Yok. Bunun kadar manalardan uzak. Menge temeyler, menem temeymen, men tınç koyular. Himmetsiz adam. Menge ne maddi diyor? Böyle yaptı mahalleden otoruş böyle yaptı. Arak satılı yaptı. Palancı bir bezarlı yıkılı yaptı. Palancı buz yaptı mahallenin ballarını. Menge ne maddi diyor? Bana şu himmeti pas adam buladı. Lekin himmeti pas bugün adam özünü huzur halavatını oyla büyüde yaşarken bu adam bahli bu mıydı? Kareler de. Karsaya çalıyordum, devaldan karsaya kaydı. Sizden kanaka narsa çıksa cemiyetke, bu borlukka, şu borlukdan sizge şu narsa kaydadı. Şunu turaladı mı köler? Hudbinli yakşı narsamaz. Sad balatırağı nasana müccelleş gerek. Bana şu âli himmet buluş. Mayda narsalar bilan avara bo'lmaslik, yuqoriroq narsalarni maqsad qilib yashashlik insonni saodatli qiladigan omillardan bittasi. Siz jamiyatga yaxshilik ulashing, bu borliq sizga shu jamiyat yaxshilikni qaytaradi. Robbiz deb tushuning, siz borlig'i ekanini shuni tushuning. Siz o'zingizni shukuringiz uchun, o'zingizni huzur halovatingiz uchun yashang, jamiyatdan sizga xuddi shunaqa narsa keladi. Tanishing yo'qmi? Manaqa qilish kerak. Tanishing yo'qmi? Manaqa qilish kerak. Senda yo'qmi? Senda yo'q. Nimaga yo'q? Chunki sen hech kimga foydang tegmagan seni. O'shuning uchun seni kiming yo'q. Jamiyatga foydasi tekkan bo'lsa, o'sha sizdan foyda ko'rganlardan foyda qaytadi aytdi-ku. Qarsay chaladingiz, qarsay qaytdi. Shunday chaladingiz, shunday qaytdi. Siz jamiyatga nima bersiz, jamiyatdan shu narsa qaytadi sizga. Banasiga chiqib yotsiz, biroq ko'rgani ham bormaydi, chunki siz borgan emassiz-da. Qashar qilsiz biroq kelmaydi chunki siz borganmasiz biroq qashariga. To'g'rimi? Nomiga borib qo'yasiz, ikkigacha sekin jilib olasiz kiyimingizni ko'tarib. Ha, bora shunaqalar ichimizda. Bunaqa odamlarda bor tashvishi, hozir aytayotganimizdek, yiyishi huzur halovati. Bunaqalar haqiqiy bechora odamlar. Bunaqa odamlarda bor g'ami, o'zini huzur halovati, qonni qursog'i, idish tovog'i, uyi hangoma xaslari xolos. Bunaqalar ko'zlarini ibrat osmoniga qaratmaydi. Fazilat yulduzlariga hargiz nazar solmaydi. Qaramaysizmi sahobalarni, tobiinlarni, ulug' insonlarni? Hayotini dini uchun, xalqi uchun, mamlakati uchun, vatani uchun bergan Alloh taolo ularning ismlarini qiyomatgacha zikr qilinadigan qilib qo'ydi. Melish narsalar bilan ovora bo'lib qolishlik. Mashinasi 10 ming dollarlik mashina. 20 ming dollar sarfladim mashinaga deydi. Yangi olgan mashinasi 10 ming dollarlik mashina, bir oyda ichida 20 ming sarfladi. Nima emish? Shaharda bitta bo'lib yursinmish. Himmat qaring. Himmat qaring. 10 ming dollarlik mashinaga 20 ming sarflab bordi. U karkasiyla qoldi-da uni. Mana shu oliy himmat odam emas. G'amni qaring, tashvishni nima ekan? Shaharda bitta bo'lib yursin ekan. Ha, pulni o'zi topgandan keyin o'zi sarflaydi, biz ishimiz yo'q, lekin oliy himmat musulmon yigitga shunaqa qilish to'g'ri keladimi? Qarindoshlarda bordir muhtoj odam, o'sha 20 mingni 10 mingni berib qo'y, bermaydi. Chunki uni maqsadi nima? Primitivda. Hikmatli so'z birodarlar. Sultonni qasrida ishlaydigan ishchi. Sultonni nazarida qadrini qanchaligini bilmoqchi bo'lsa, o'sha saroyda ishlayotgan ishchi qarasin. Sultan onu qaysi ishlarga buyuryapti? Qaysi ishda sultan unga ishonyapti? Shundan bilib qo'yaversin sultonning nazridagi qadrini. Agar biz ham Alloh taoloning huzurida qadrimiz qanaqa ekanligini bilmoqchi bo'lsak, qaraylik. Alloh bizni nima g'amlar bilan band qilib qo'ydi? Nimalar bilan kallamiz band? Nimalarda orzusi va umidida yuribmiz? Robbimiz bizga nima ishladi buyuryapti? Qaysi ko'chada bizni ishlatyapti? Agar himmatingiz oliy bo'lsa, Robbi sizni yaxshi ko'ribdi. Ummatga, xalqimga, vatanimga foydam tegsin, jamiyatga bir foydali inson bo'lay degan balatroq narsani fikr qilayotgan bo'lsangiz, demak Alloh sizni yaxshi ko'ribdi. Ma'qulmi? Shu odamlar bor. Bir majlisga kelsa, borligi bilinmaydi, yo'q bo'lsa yo'qligi bilinmaydi, o'lib ketsa o'lgani ham bilinmaydi. Ya'ni hech kimga foydasi tekkan emas bu odamni. Shuning uchun birodar, kechagi kuningga qara. Bugungi kuningga qara, ertangi kuningga qara. Arzigulik biror narsa bilan bandmisan? Innalloha iza ahabba abdan ista'malahu.
Rasulullah aytganlar, Alloh bir bandani yaxshi ko'rsa, ishlatadi deganlar. Qana qilib ishlatadi yo Rasululloh? O'zi rozi bo'ladigan, yaxshi ko'rgan ishga buradi. Shu yerda ishlatadi. Endi Alloh taolo bir bandani yomon ko'rsa ham ishlatadi. Qana qilib ishlatadi? O'zi yoqtirmagan tomonga burib qo'yadi. Birodar, mayda narsalar seni sindirib yormasin. Himmatni balatroq qil. Oliy himmat bo'l. Agar Robbing seni dinni xizmatiga burgan bo'lsa, xalqingni, vataningni, ummatingni xizmatiga safarvar qilgan bo'lsa, xursand bo'l. Robbing seni yaxshi ko'ribdi. Sendan yuz o'girmabdi. Chunki sendan Robbing yuz o'girganligini belgisi bor. Hasan Basri aytadi, Alloh bir bandadan yuz o'girganining alomati uni befoyda narsalar bilan ovora qilib qo'yishidir. Befoyda narsa bilan kallasini band qilib qo'yadi. Demak, shu bandadan Alloh taolo yuz o'girdi. Birodarlar, oxirat hayoti talab qiladi va talab qilinadi. Dunyo hayoti ham talab qiladi va o'zi ham talab qilinadi. Kim oxiratni talab qilsa, bas dunyo hayoti uni talab qiladi, banda dunyodan rizqini to'liq qilib oladi. Endi kim dunyoni ila talab qilsa, bas u kishini oxirat talab qiladi, o'limi to'satdan kelib ushlaydi. Ulamolar aytishadi, odamlar bu dunyo matohiga qanchalar muhabbatli bo'lsa, hayotda shunga yarasha azob, g'am, qayg'uda yashaydilar. Oxiratni o'ylamasdan faqat dunyo matohi deb yashayaptimi? Muhabbati qancha qattiq bo'lsa dunyo matohiga, mayda-chuyda narsalarga qanchalar muhabbat qattiq bo'lsa, mashaqqati, azobi shunga yarasha bo'ladi. Shuning uchun birodar, saodatli bo'lmoqchimisan, mayda narsalar seni sindirib qo'ymasin. Mayda narsalar bilan ovora bo'lib qolmagan. Mayda narsalar nima o'zi? Mashinasi chizilib qopti. Buraya turdi, bu fur chizilib qoldi. Siqiladiki, uyog'i yo'q. Ha, kelasa bo'ladi, to'g'rimi? Ya'ni agar sen shu dunyoni arzimas matohini asosiy maqsad qo'ygan bo'lsang, baxtsizliging shunga yarasha bo'ladi. Qalbing kerak emas arzimas narsalar bilan band bo'ladi. Hayoling haroqqa sochilgan bo'ladi. Faqirlikdan qo'rqib yashaysan, zeb-zinat orqasidan quvib yurib yashaysan. Ishchi o'zini xo'jayinini oldida qadri baland bo'lishini xohlasa, bu ishchini tashvishi xo'jayinning buyrug'ini amalga oshirish bo'lishi kerak. Tushunarlimi? Xo'jayinni oldida qadr qiymatingizni ko'tarishini xohlaysizmi? G'amiz xo'jayinni rozi qilish bo'lsin, g'amiz buyruqni bajarish bo'lsin. Shunda xo'jayin sizni qadrlaydi. Allohni rozi qilishi birinchi g'amiz bo'lsin, qolgan narsani Alloh taolol maqib beradi, tekizlab qo'yadi. Mana shunga o'xshagan mayda narsalar bilan qalbi band bo'lib qolgan odamlar qimmatli umrini, vaqtini nimalarga sarflayotganini qarang-da. Bunaqa mayda-chuyda narsalar bilan ovora bo'lgan, o'zbekcha aytganda melishni odamlar, qarasang hali xotin bilan janjallashayotgan, keraksiz narsalarni muhokamasi, talashib tortishib bilan umr o'tayotganini ko'rasiz. Bu musibat bu. Bu musibat bu. Buni yo biladi yo bilmaydi. Bunaqa odamlarda oliy maqsad degan narsani o'zi bo'lmaydi. Yuksaklik intilish bo'lmaydi. Balaradi bizga shu yetadi, bo'ldi. Tirchigimiz o'tayapti, bo'ldi. Boshqa narsaning keragi yo'q. Yo bizga kerak emas. Bu himmatsiz past odamlarda bo'ladi. Bu borliq vakuumni ko'tarmaydi. Agar idish bo'shasa, uni ichini havo egallaydi. Bitta ko'zida suv turuvdi, suvni to'yib yubordingiz. Endi ichi bo'sh qoldi, uni ichida havo bo'ladi. Bu nima degani? Agar birodar seni muhim, zaril va ulug' ishlar fikringni, qalbingni egallamasa, demak qalbingni mayda, razil, past narsalar egallaydi. Qaytaramiz. Agar seni qalbingni, fikringni muhim, ulug' ishlar band qilmasa, seni qalbingni mayda, razil, past narsalar band qilib qo'yadi. Ichingda oliy himmat yo'qmi? Demak sen mayda narsa bilan ovora bo'lasan. Yosh yigitsan, biror sohani bilimdoni bo'lishga intil, yoki bir kasb hunarda bir mutaxassis bo'lishga harakat qil. Talabamisan, guruhingdagi eng birinchi bola, eng birinchi o'quvchi bo'l. Mana endi savol tug'iladi. Muhim, zarur, arzigulik deb o'ylayotgan narsalar haqida bir fikr qilish kerak. Men muhim, zarur, jiddiy, arzigulik narsalar bilan kallam ovora deyapsan. Endi o'sha sen muhim deyotgan narsalar tekshirib chiqqinda, haqiqatan ular muhimmi? Haqiqatan g'am qilishga arziydimi? Diqqat qil bunga.
Çünkü sen şu muhim de bilgen narsenga ömrini sarflayapsan, vaqtini sarflayapsan, vujudini sarflayapsan, pulini, rohatini sarflayapsan. Agar sen muhim deb qilayotgan ishlaring arzimas bo'lib qoladigan bo'lsa, nima bo'ladi? Kasodga uchraysan. Qiyomat kunida payg'ambarimiz aytadilar, "La tazulu qadama abdi yawmal qiyamati hatta yus'an an umrihi fima afnahu." Qiyomatda bir bandani oyoq o'rnidan jilmaydi, to'rttana sahida savolga javob bermaguncha. Qiyomat qoyim bo'ldi, to'rtta savolga javob berasan, keyin jilasan undan. Birinchisi, umri haqida so'raladi. Nimaga sarflading umringni? Muhim narsalargami yo arzimagan narsalargami? Ilmi haqida so'raladi. Amal qildimi yo'qmi? Moli haqida so'raladi. Qayerdan topdi, qayerga sarfladi? Va o'zini jismi haqida, jasadi haqida so'raladi. Nima bilan balolading jasadingni? Shuning uchun birodarlar, biz qaysi narsa muhim, qaysi narsa muhim emas ajratib olishimiz kerak. Bugun boring uyga. Daftarda olinda yozing. Nimalar bilan o'rolib yuribsiz? Mana narsalar. E chizib chiqing. Mana muhim, mana muhim emas. Qarasangiz, yarmidan ko'prog'i o'zi muhim emas narsalar bo'ladi. Qaysi ishlar muhim emas, masalan? Ya, donlar biz hammasi muhim, biz muhim emas. Futbolga balashinglar bormi? Bor. Futboldagi natijaga qarab siqilib bo'g'ilishlik muhimmi, muhim emasmi? Nimaga muhim emas? Uxlamay ko'rasizlar-ku. Muhimmi shu, muhim emasmi? Siqiladi, svet o'chib qoldi. Срочно dedi, divizionga olib kelish kerak. Mo Liga chempionati finali bo'lardi. Yigitlar, qaranglar-da, muhim emas ish juda ham ko'p bizi. Va mana shu muhim emas narsa bilan ovora bo'layotganimiz bizni baxtsiz qiladi. Himmat nima? Himmat bu qalb amali. Himmat insonni harakatga keltiradigan ichki kuch. İnsanını hareketke keltiradigan içki küç. Himmat insanın içki kuvveti. Endi mana şu himmat ya oliy bo'ladi ya pas bo'ladi. Bu kuvvet kuchli bo'ladi yoki zayıf bo'ladi. Solihlardan biri aytadiki, himmatingni saqla. Albatta u hamma narsaning boshlanishi. Agar himmating to'g'ri bo'lsa va sen u himmatingga sodiq bo'lsang, qolgan hamma amaling to'g'ri bo'ladi. Himmating bormi ichingda deydi. Ya'ni yuragingda bir o'ting, shijoating bormi deganida. Yuragida shijoati, himmati bor odamlar inevest tasha oladi. Yuragida himmati, quvvati bor odamlar ine sport zalga pastayani bora oladi. Himmati oliy bo'lgan insonlar bo'ldi, to'xtatdim dedi. Qorinni yarmi to'ldi, bo'ldi, to'xtatdim dedi. Oliy himmat insonlar qila oladi. Ya'ni ichki quvvati borda. Aytdik-ku, himmat nima desa insonni harakatga keltiradigan ichki quvvati, ichki kuchi. To'xtata olmayaptimi? Demak, himmati yo'q buni. Himmat degan so'zni tushundinglarmi ukalar endi? Himmat faqat nima emas ekan? O'zi avvalambor o'g'li bolaga birinchi navbatda ibrat bo'ladigan odam bu uni otasi bo'ladi. Xususan bir 10 yashargacha o'g'li bola uchun eng birinchi odam ibrat ota. Agar ota oliy himmat bo'lsa, shijoatli bo'lsa, shu bir g'ayrati, ichki quvvati bo'lsa, haligindan ko'ra o'rganadi. To'g'rimi? Yotadi ota. Oliy himmat inson qanaqa bo'ladi? O'sha mayda narsalar bilan ovora bo'lmaydigan odam. Oliy himmat inson bekor o'tgan umriga nadomat chekadi. Bugun o'tdi, bir pora Qur'on o'qiy olmadi. Bugun kun o'tdi, biroqa bir yaxshilik qila olmadi, zikr qila olmadi, ibodat qila olmadi. Oliy himmat inson qanaqa bo'ladi? Past narsalarga ko'nmaydi. Ikkinchi sort bo'lishga ko'nmaydi. Doim birinchi bo'lishga intiladi. Boshqalar uchun xayol bo'lgan narsa u uchun yengil bo'ladi. Oliy himmat insonlar nodir bo'ladi. Ko'p bo'lmaydi bunaqalar. Payg'ambarimiz aytadilar, "Tajiduna nasa ka ibli mi'a." Odamlar xuddi 100 ta tuyaga o'xshaydi. Bir top 100 ta tuya. "La yajidu rajulu fiha rohilatan." Mingani bitta rohilasini topa olmaydi odam deydi. Odam ko'p, lekin himmati bor ekan. Oliy himmat inson jannatdan boshqa narsaga rozi bo'lmaydi. Oliy himmat inson o'zini qadrini yaxshi biladi. Kibr emas, g'urur emas, o'zini qadrini biladi. O'zini xor qiladigan o'ringa qo'ymaydi. Oliy himmat inson o'zini obro'yini, o'zini sharafini, o'zini mehnatini ustiga quradi. Nasl nasabiga, dadasini avtoritetiga, palonchini jiyani ekanligiga emas. Tushunarlimi? Men palonchining o'g'liman.
Men palonchini jiyanaman. O'sha odam himmati yo'q odam. Oliy himmat inson o'zini sharafini, obro'yini o'zining mehnatini ustiga quradi, o'zinikida. Dadasini puli bilan, dadasini obro'yi bilan obro' turganlar bor. Ferrari. 18 yaşlı yigit eşikni ochib, oyog'ini tushirib o'tiribdi, kalitni o'ynatib. Hamma ko'rib turib 18 yaşlı yigit Ferrari minib olibdi. Hamma qiziqyapti, qanaqa tijorat qilar ekan. 18 yaşlı Ferrari'ga ega bo'libdi. Ferrari nechta pul o'zi? Ferrari'si bor yo'qmi? Xullas eng qimmat sportivni mashina hoj aka. Uka, nima kasbingiz bor? Nima ish qilasiz? Desa, o'g'ilman deyapti. O'g'ilman deyapti. Ya'ni boyning bolasida, dadasi menda o'zi hech kim emasda. Bu oliy himmat inson emas. Bu dadasi ertaga o'lsa, dadasining puli yo'qsa nol bo'lib qolaveradi. Shuning uchun yigitlar, haqiqiy oliy himmat o'g'il bola men palonchining o'g'liman deb ketkemaydi. U shunaqa o'g'il bolaki, dadasi ketkayib yuradi men palonchining dadasiman deb. Shunday ish qilib qo'ygan, shunday yashab qo'yganki, oliy himmat yigit, ota-onasi uni atini aytib faxrlanib yurishadi. Bağımı şaka himmeti gittiler. Uruğu işsiz atiz ayeti fakirin adıyan kıpıya alıyorsun mu? Demek Ali himmet insan özünü, şerefini, hürmet obroyunu özünün mehnetinin üstüge kuradı. Nasıl nasabıge falancının farzandımın deyişliği üstügemez. İnna Allah Teala yuhibbu ma'aliyel umur ve yekrahu safasifaha. Resulullah dediler, elbette Allah Teala işlerinin en alisini yakış göredi. Pas razillerini yaman göredi. Brother, Ali himmet bol. Hayatta seni pas narsala sındırıp koymasın. Onun için mayda çünkü narsala bilen kelleğini, kalbini bankıma. Ali himmet insanlar hemen işitte himmeti balant boladı. İlim talabı diyem, himmeti balant. İbadatı diyem, hakkını talap kılıç diyem, Allah'a davet kılıç diyem, kesbikar diyem, hemen aldım bol işlik hareket kıladı. Ali himmet insanlar. Endi insonning himmatini pasaytirib yuboradigan narsalar ham bor. Insonning himmatini ko'taradigan narsalar ham bor. Himmatingizni yuksaltiradigan sabablar: ilm, basirot, oxiratni unutmaslik, o'limni eslashlik, duo, oliy himmat insonlar bilan hamsuhbat bo'lish, solih insonlarning majlisida nasihatlarga quloq tutish. Shularni eshitgan, mana himmatingiz ko'tarildimi ozgina? Ilm majlisi bo'ldi-da. İlim meclisi oldu da, himmet kötarıldı mı? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Hudeybe günü de bana Kureyş bilen sulh kekelişkenler. Ümrak'a gene geldiler, Kureyş kirgizmedi. Hudeybiye de genci adı Resulullah Kureyş bilen sulh kekelildi. Hudeybiye sulhı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ge Hudeybiye günü de uzat bilen kegen 1400 adam kolunu koluya koyup bayat berişti. Eğer Kureyş bilen ceng boladigan bosa taşlab ketmişsiler. 1400 adam bayat berdi. Ular ana şu bayatları bilen Allah'ın razılığı erişti. Laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayi'unaka tahta şajara. Ana şu daraxt ostida sizge bayat bergenlerden Allah razı boldu dedi Allah Kur'an'ı. Ular muhimi mana şu joyda urush bo'ladimi bo'lmaydimi muhim emas. Muhimi eng asosiysi Allohga bergan va'dasini ustidan chiqish. Boshqa narsa muhim emas. Issiq bo'ladimi, sovuq bo'ladimi, bayatda turaylik dedi. Ana shu 1400 odamning ichida bitta odam kelgan edi munofiqlardan. U bayat bermadi. O'zini qizil tuyasi bor edi, tuyasini g'ami bilan yurdi, tuyasini orqasidan yurdi. Tuyasini yo'qotib qo'ymaslik kerak. Urush bo'lib ketadigan bo'lsa tuyasi chiqib ketmasin qo'lidan. G'amni qarang. 1400 odam payg'ambarga bergan va'dasida turishlik g'am qilib turibdi, bu tuyasini g'amini qilyapti. Endi nima bo'ldi? Tarixda Rizvon bayati deb nomlangan mana shu bayat tamom bo'lgandan keyin payg'ambarimiz aytdilar, mana shu daraxt ostida bayat berganlar jannatga kiradi, hammasi faqat qizil tuya egasi kirmaydi. Ko'rdingizmi? Tuyasini g'amini qildi, mayda narsani g'amini qildi, jannatdan mahrum bo'ldi. Ulamolar aytishadi, Allohni rozi qilaman degan bandaga himmat kerak, ilm kerak. Himmat nima qiladi? Himmat harakatga boshlaydi, yuksaltiradi. Ilm esa uni yo'lini to'g'rilab turadi. Oliy himmat insonlar uchun odamlar hayol qilayotgan narsa bugungi haqiqat bo'ladi. Odamlar u bolamikin degan odamlar
turganda bu shu narsani qilib qo'yadi. Shuning uchun birodar, ishlaringni bir tekshirib chiq. Sen ular bilan ovora bo'lishingga arziydimi? Agar arzimaydigan ekanini topsang, ularni tasha. Shunda sen g'am tashvishlaring kamayib, o'zingni baxtiyor va xursand his qilasan. Alloh taolo aytayaptiki, sizlarning qalbingizlar faqatgina Allohni zikri bilan orom oladi. Demek ki insonning qalbi orom olgandan keyin, sakinat taskin topgandan keyin u saodatli bo'ladi, baxtli bo'ladi. Hamma inson saodat istaydi, baxt istaydi, osoyishtalik istaydi, sakinat istaydi. Va mana shu maqsadga yetishlikda kimdir boyligini maqsad qilib qo'yadi. Boylikka yetsam baxtli bo'laman deydi. Kimdir mansabga yetsam deydi. Xullas har kim o'zicha bir andozalarni, miqyoslarni, o'lchovlarni qo'yib olgan oldiga. Lekin siz bilan bizni yaratgan Parvardigorimiz Subhanahu va taolo aytayapti: "Ogoh bo'linglar, ko'zingizni ochinglar. Inson faqatgina qalbi Allohni zikr qilgandagina orom oladi." Bugun zikr haqida suhbat qilamiz. Alloh taoloni zikr qilishdan ko'ra qalbni ochadigan boshqa amal yo'q. Alloh taoloni zikr qilishlikdan ko'ra savobi ulug'roq bo'lgan amal yo'q. Demak, insonning qalbini ochilishligi, yuksalishligi Allohning zikriga bog'liq bo'ladi. Alloh taolo Qur'onda marhamat qiladi: "Fazkuruni azkurukum." Ey bandalar, meni eslanglar, meni zikr qilinglar, men sizlarni eslayman. Bilasizlarmi? Yer yuzida bir jannat bor. Allohning zikri degan jannat. Allohning zikri bu yerdagi jannat. Kim mana shu yerda yashab turib, shu jannatga kirmagan bo'lsa, oxiratdagi jannatga kirmaydi. Ilm majlisi, Qur'on tilovati, Allohning zikri bo'lgan halqalar. Mana shu zikrda o'tirgan odam jannatga kirgan hisoblanadi yer yuzidagi. Endi yer yuzidagi jannatga kirdimi? Inshaalloh oxiratdagi jannatda ham kiradi. Allohning zikri birodarlar qalbni toyilishdan, mashaqqatlardan, istiroblardan qutqarish degani. Allohni zikr qil birodar. Zikring uni orqasidan keladigan foydalar uchun bo'lib qolmasin. Juda ham nozik nuqta shu. Boshida aytib qo'yay. Allohni zikr qilsang, Allohga yaqin bo'lasan. Maqsad shu bo'lsin. Allohni zikr qilsang, Alloh seni yaxshi ko'radi. Allohni zikr qilsang, uni muhabbatiga erishasan. Mana shu maqsadda zikr qil. Undan keyin keladigan narsalar Allohni hadiyasi deb qara. Ha, mana zikrni moncha aytsa manaqa bo'lar ekan, mana duoni moncha o'qisa manaqa bo'lar ekan degan niyatni aytib qo'ysang, unda adashasan. Allohning roziligi uchun, Allohning muhabbati uchun, Allohga yaqin bo'lish uchun degan niyatda zikr ayt, shu zikring to'g'ri bo'ladi, shundan keyin u zikrning foydalarini ko'rasan. Kim Alloh uchun 40 kun taqvo qilsa, uni tilidan hikmat chashmalari otilib chiqadi degan hikmatni eshitdi bir odam. 40 kun Alloh uchun taqvo qildi nazarida. Lekin 40 kun o'tgandan keyin tilidan hikmat chashmalari otilib chiqmadi. Otilib chiqmadi yo'q dedi, sen otilib chiqmaydi deyildi. Chunki u taqvoni Allohni rozi qilish uchun emas, shu hikmat chashmasiga ega bo'lish uchun qilgan edi. Tushunarli birodarlar? O'zi zikrlarda hozir foydalarini aytib beraman. Ayrim zikrlarda xos foydalarni yozib keldim. Ungacha bilib olinglar nima uchun zikr aytish kerakligini. Xulosa, zikrni Allohni rozi qilish uchun aytamiz, undan keyin nima bo'lsa Alloh taolaning fazli. Zikrning asosiy maqsading shu bo'lsin. Shundan keyin zikrning orqasidan keladigan foydalar endi u yog'i Alloh taolaning marhamati deb qabul qilasan. Allohni zikr qilish bu yaxshiliklarga, yutuqlarga erishishni eng oson va eng yaqin yo'li. Zikrning nima foydalari, qanday ulkan foydalari borligini bilmoqchi bo'lsang, kitobi sunnatga nazar sol, shuni o'zi kifoya qiladi. Sen birodar, har kuni zikr malhamini olib, sinab ko'rib, shifoga erishgin. Allohni zikr qilish bilan qo'rquv, xavotir, g'am, qayg'u bulutlari tarqaydi. Allohni zikri bilan mashaqqat, kulfat, afsus tog'lari surilib ketadi. Zokirlarning qalblari osoyishta, osuda va xotirjam. Bundan ajablanma. Allohni ko'p zikr qiladiganlarning hayoti osuda ekanligidan ajablanma. Buni o'rniga sen Allohni zikr qilmay yurgan g'ofillar qana qilib yashayaptikin deb hayron bo'l. Bir kunda bir marta Alloh demaydiganlar bor.
Yiyken de Bismillah demeydi, otururken de Bismillah demeydi, Allah'ın İslamıydı. Allah'ını zikreden gafil boyan insanlar kana kılıp hayat geçiriyordukken, şundan hayran bul buradır. Allah Teala aytadı, amvatun gayru ahya, ve ma yaş'urun ayyana yub'asun. Ular cansız ölik. Yani nefesal yaptı, yürüptü, lakin ölik. Ve kaçan, kayta tırışlarını hem sezmezler. Çünkü buralar, kıynelgen bu senin hayatta, çerçegen bu senin, maşakkatlardan şikayet kılıp yığılıyken bu senin, onun ismini zikir kıl. Onu mukaddes ismi bulan dua kıl, iltica kıl. Hal ta'lamu lehu samiyya. Ungetin birar zatını bulur musunuz? Buralar, senin kalbini hatırlayacağım ki, Allah'ını zikir kılışına bağlı oladı. Kança köp zikir kılasan, kança ihlas bulan, kança bir etikat bulan zikir kılasan, kalbin şunca hatırcan buladı. Bu beni yapınmaz. Bu Allah Subhanahu ve Teala'nın sözü. Agah buluylar, kalpler fakat Allah'ını zikiri bulan aram oladı. Hemimiz halimiz bundan sana bilişini. Ne mi o din? Allah'ını huzurunda beni kadırım kanakayken. Halimiz de. Allah beni kadırlar mı ki? Allah'ın huzurunda beni kadırım kanak eken. Bilişini hal etsen birader. Elbette hal etsen. Bunun yolu var. Özünge karık gör. Senin için Allah'ın zikri kaysa orunda. Allah'ın zikir kılıçlığını kadırı sen yakançalar balat. Şunge karıp seni hem kadırın bilgilerine de Allah'ın huzurunda. Zikir siz için kançalar kadırlı. Şunge karıyın da bir yakın var orayın. Yani şunu yapsan birader, ne mi için kalbinde daim sıkılış, teşviş, korku var? Yani şunu yapsalar mı? Demek ki adamlar için kıbır sıkılıp, boğulup yaşaydı. Ne mi sebepten bana şu nesiller kalplerimizi egellegen? Yani aynı yapsalar mı? Eğer bizim kalbimiz maşakı sıkılışta, ıstırapta, boğuluşta bulsa, demek bunun sebebini mi iken? Allah'ın zikirden uzak iken biz. Şu muamala yekirip kalemiz. Yani kutuluş diyorlar, Allah'ın zikiriye kaydedik. Vay birodarlar zikir şunaqa zo'r ibodatki, uni vaqti yo'q. Albatta tahorat bo'lish shart emas, masjidga borish shart emas, yurib ketayotib aytsangiz bo'ladi, o'tirib aytsangiz bo'ladi, yon boshlab aytsangiz bo'ladi, aytsangiz bo'ldi. Shunaqa yengilki, shuni ham aytmaymiz-da. Nimaga aytmaymiz? Tillarimizga og'ir. Kishi Allohning zikrini tiliga kelishligi og'ir bo'layotganligi uning qalbidagi nifoq sababidan deyiladi. Tilizge, zikir, kelişi, kıyım bol yaptı mı? Macbur kılıp, boğup kılıp ayeti yapsın mı? Zikir kılıçlik, osanmaz mı, kıyım bol yaptı mı? Kalbizdeki nifaklı bilgisi var diye dolamalar. Allah'ın zikri degeni, Allah'a suyanış degeni. Onge suyanış degeni, işanış degeni, tavakkül kılıç, kayıtış degeni. Allah'ın zikri degeni, Allah hakkı diye şu güman kılıç degeni. Ondan yengeliğini kütüş degeni. Eğer dua kısın, Allah senge yakın. Nida qilsang eshitadi. So'rasang ato qiladi. Shuning uchun Allohga zorlan. Duo qil, undan qo'rqin. Sano ayt, hamd ayt, duo qil, istig'for ayt, uni pokiza ismini doim tinimsiz takrorla. Inshaalloh uni madadi bilan saodatni topasan, omonlikni, xursandchilikni, nurni, osoyishtalikni inshaalloh qo'lga kiritasan. Ogoh bo'linglar, qalblar faqat Allohning zikri bilangina orom oladi. Bo'ldi ertadan shu zikrlarni aytaman degan xulosa bilan chiqib ketish kerak. Tevada 18 ta mavzu o'tdikmi? U bir tomon bo'lsa, bu o'zi bitta alohida tomon. Tushunyapsizlarmi? 18 ta darsimiz bitta pallada, mana shu zikr bitta pallada. O'sha 18 ta o'tgan narsamizni doim yodimizda turishi, o'shunga amal qilishimiz zikrga bog'liq. فَاَتَاهُمُ اللّٰهُ ثَوَابَ الدُّنْيَا وَحُسْنَ ثَوَابِ الْآخِرَةِ وَاللّٰهُ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ Bas, mana shunday zokirlarga Allah dünyada ham savob, g'alaba, mol-u davlatni berdi ve oxiratda ham güzel ajrni, cennetni ato qiladi. Kimga? Zokirlarga. Allohni ko'p zikr qiluvchi bandalariga. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den bana Abu Darda raziyallahu anhudan rivayet kılınan hadisiye kareyimiz. Resulullah dediler, sizlerge amellerilerin en yaksını örgüteyim mi? Padişahlar ingiz huzurudaki en pakizasını örgüteyim mi? Dereceyelerde kötü ölçü, altın, kümüşünü sarflaşızdan göre yakşırağı,
düşmanga ro'baro bo'lib, sizlar uni bo'yniga qilich urishinglar va ular ham sizlarni bo'yninglarga qilich urishidan ko'ra yaxshiroq bo'lgan amalni xabarini beraymi? Ha, deyish sahobalar. Zikrulloh dedilar Rasululloh. Allohning zikri, Allohning zikri. Alloh taolo Qur'onda aytadi, "Va la zikrullohi akbar." Allohni zikr qilishlik eng ulug' amal. Allohni zikr qilish eng ulug' amal. O'lik inson, o'lik uy. O'lik inson nafas olib turib harakatlanayotgan bo'lsa ham o'lik. Qalbingda qo'rquv, xavotir, vahima, siqilish bormi? Bu nima sababdan shular bor, bilasanmi? Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Masalul ladzi yazkuru robbahu val ladzi la yazkuru robbahu kamasalil hayy val mayyit." Buxoriydan. Robbisini zikr qiladigan odam bilan Robbisini zikr qilmaydigan odamning misoli tirik bilan o'lik odamning misoliga o'xshaydi. Nafas olib yurgan bo'lsa-yu, Allohni zikr qilmaydigan bo'lsa, bu odam o'lik deyapti payg'ambarimiz. Endi bu o'lik qalbda qadam xursandchilik bo'lsin. Bunaqa o'lik qalbda qadam bir ostoyishtalik, sakinat bo'lsin. Bunaqa o'lik qalbda saodat qayerdan bo'lsin? O'li bo'lgan bu qalb. O'lik uy. Uy ham o'lik bo'ladi. Gerçi içinde adamlar yaşayken bu seyem. İmam Müslim keltirgen hadiste Peygamberimiz etediler. مَثَلُ الْبَيْتِ الَّذ۪ي يُذْكَرُ اللّٰهُ ف۪يهِ وَالْبَيْتِ الَّذ۪ي لَا يُذْكَرُ اللّٰهُ ف۪يهِ مَثَلُ الْحَيِّ وَالْمَيِّتِ İçinde Allah zikir kılınadigen üyünün misali ve içinde Allah zikir kılınmadigen üyünün misali tırık bilen ölünün misali yok şeydi. Kadın, tırık üyü barakken, ölük üyü barakken. Tırık adam barakken, ölük adam barakken. Allah'ını zikir kılgan adam tirik, Allah zikir kılgan üy tirik. Şimdi Allah'ını zikir kılmagan adam ölik, Allah zikir kılmagan üyem ölik, öyleydi işi de öyleyler. Üyünde birader bereke yok mu? Asayişlerlik, sakinet yok mu? Karab görçü üyünde Allah'ını zikiri var mı ki? Yok. Köpçilik üyelerde Allah'ını zikiriyor. Onda ne var o üyelerde? Saniyemiz. Konsertler, futbollar, maskarabazların tomaşaları, seriyallar, aldı kaçtı, şovlar. Eğer seni burada üyünde fakat şunlar buluyken bulsa, sen kaysi saadatını üyünde isteyersen burada. Bunu da Allah'ın zikiri bulmuyduken üyüde kanaka sakinet buluşu mümkün. Akhir bu üyüge şeytanlar tolu boyan o. Ölük üyünün içindeki ölük adamlar. Bir adam Alloh taolodan duo qilib bir hojatlarni so'raydi. Yana boshqa bir banda Allohni shunaqa ko'p zikr qiladiki, doim tili zikrda, doim tili zikrda zikr shunaqa band qilib qo'yganki, nimani so'rashligi esdan chiqib qoldi. G'ami, kamchiligi esdan chiqib qoldi. Endi buni holati nima bo'ladi? Rasululloh aytadilar, kimni meni zikr qilish o'zining hojatini so'rashdan to'sib qo'ygan bo'lsa, zikrni ko'p aytganligi bilan avora bo'lib, ko'p zikr aytib, hojatini so'rash esdan chiqib qolsa, bas men unga so'rovchilar so'raydigan narsalardan ko'ra afzalroq narsani ato qilaman. Siz zikrni qilaveringda, innamay qo'yaring nima kerakligini. Chunki Robbingiz o'zi biladi sizga nima kerakligini. So'rash ibodat. Zikr ham ibodat. Lekin zikrni qarang-da, ham zikr bo'lyapti, ham so'rash bo'lyapti bir vaqt o'zida. Shuning uchun aytildi-da, va la zikrullohi akbar. Allohning zikri eng buyuk amal. Alloh taolo aytadi: "Men bandamning men haqidagi gumonidaman. Agar u bandam meni zikr qilsa, men u bilan birgaman. Agar u meni o'zining nafsida zikr qilsa, men ham uni o'z nafsimda zikr qilaman. Alloh sizni zikr qilishi nima, bilasizmi siz? Aqlingiz bovar qiladigan narsa emas, sizning aqlingiz yetmaydi. O'ylang, bir mahallangizda bir odam boradi yoki billa katta bo'lgan o'rtog'ingiz boradi, billa yasharingiz bir kun kelib prezident bo'ldi. Mamlakatingiz prezidenti bo'ldi. Keyin rasman mansabni cho'qqisida turgan paytda bir intervyusida sizni esladi. Men maktabda o'qirgan paytimda falonchi o'rtog'im bo'lardi. Shu marofandan menga yordam berar desa, bilasizmi qanday baxtli his qilasiz o'zingizni? Chunki sizni kim zikr qildi? Kim esladi sizni? Prezident.
Endi Alloh sizni zikr qilsa, bilasizmi nima bu siz uchun? Bu sakinat, osudalik, barakot, saodat. Agar banda meni o'zini nafsida zikr qilsa, men o'zimni nafsimda zikr qilaman. Agar meni o'sha bandam bir majlisda, maloda, bir jamoat ichida zikr qilsa, men u bandamni ularning majlisidan ko'ra yaxshiroq bo'lgan majlisda zikr qilaman. Maloil a'lo, malaikalarni majlisda zikr qilaman deyapti Alloh taolo. Alloh sizni zikr qilsa birodar, bilasizmi sizga nima bor? Rahmat, qo'llashi, inoyati, panohi degani. Banda Allohni zikr qilsa, Alloh shu banda bilan birga bo'ladi. Alloh siz bilan birga bo'lishini xohlasangiz, Allohni zikr qiling. Qo'llab-quvvatlaydi. Yana nima kerak sizga boshqa? Nima kerak yana sizga boshqa? Allohga sen banda zikrni ko'p aytib, unga yaqin bo'lganing sari Alloh ham senga yaqin bo'lib boraveradi. Payg'ambarimiz aytadilar, "Sabaqal mufarridun." Mufarridlar o'zib ketdi hammadan. Aytishdiki, "Ya Rasululloh, mufarridlar kim?" Rasul aytdilar, "Az-zakirun Alloha katiran va-zakirat." Imom Muslimdan. Allohni ko'p eslaydigan erkaklar, Allohni ko'p eslaydigan ayollar. Mana shular o'zib ketishdi. Hamma narsada o'zib ketishdi. Mana endi zikrda qanchalar muhim narsa ekanligi va qanchalar oson qulay narsa ekanligi, maqsadimizga yetkazadigan eng oson va qulay yo'l ekanligini tushundik. Mana endi ayrim zikrlarning fazilatini aytib beraman. Nimaga aytmayapman shu zikrni men deysiz? Abu Umoma Bohili roziyallohu anhuning hadisi. Abu Dovuddan keltiriladi. Kunlari birida Abu Umoma Bohili roziyallohu anhu masjidda namozdan bir tashqari vaqtda ko'p o'tiradigan bo'lib qoladi. Rasululloh buni kuzatib turib, "Ey Abu Umoma, nimaga bu ko'p o'tiribsiz namozdan tashqari vaqtlarda?" deganida hali sahoba boshini egib o'tiribdi-da, "Ya Rasululloh, g'amlarim ko'p, qarzlarim ko'p" deydi. Kim g'ami yo'q? Kim g'ami yo'q? Boy deyam, kambag'al deyam g'ami bor. Kambag'al qarzni to'lamay g'amda bo'lsa, boy haqini undira olmay g'amda. To'g'rimi? Rasul aytdilar, "Men sizga shunday bir kalimalarni o'rgataymi? Agar ularda aytsangiz, Alloh g'amlaringizni ko'taradi, qarzlaringizni uzadi." Endi qanday? Shu gapni gapirib qo'ysanglar, g'am hal bo'lib qarz uzilib qoladimi? O'shuning uchun biz odamlarga bu zikrlarda foydasi yo'q-da. Ularning iymoni zaif, ularning iymoni sus. Undan ko'ra $1000 berganingiz yaxshi uni qo'liga. Naqini olishni xohlaydi. Mana shu yerda mo'minni mo'min emas odamdan farq ajraydi-da. "O'rgating yo Rasululloh" dedi. Rasululloh aytdilar, shunday deding. "Allohumma inni a'uzu bika minal hammi val hazan va a'uzu bika minal ajzi val kasal va a'uzu bika minal jubni val buhl va a'uzu bika min g'alabati dayni va qahri rijal." Haligi sahoba eshitdi, yodladi va aytib yurdi. Hech qancha vaqt o'tmadi, Alloh g'amlarimni ham ko'tardi, qarzlarimni ham uzdi deydi. Endi aytamiz, chunki g'am hal bo'lar ekan, qarz uzilar ekan. Lekin boshida aytdik darsimizni. Bu zikrlarda aytishdan maqsad Allohning roziligi, Allohning muhabbati, Allohning yaqin bo'lishlik bo'lsin. U bu masalalar keng bevodiyo narsalar. Bir qori ukam shunga muammoga kirib qolganda men ham xuddi shu nasihatni qilgan edim. Bir oy o'tmadi domlar, hamma yo'q hal bo'ldi deb keldi. Chunki biz o'zimiz ham ko'rganmiz-da bu zikrda aytib turib, hayotimizda ta'sirini, hayotimizda samarasini ko'rganmiz. O'shuning uchun ishonib aytgan edik. Ishonib olib, ishonib aytgan ekan Alloh hal qilibdi. Bir oyda problemalar hal bo'ldi domlar deyapti. Birodalar, uyga kirib olib yig'laysiz. Yig'laysiz. O'sha qilgan duolaringizni, zikrlaringizni foydasini ko'rganingizda kirib shukronasiga yig'laysiz. Endi keyin zikrni umuman qo'ymay qo'yasiz. Zikrni umuman tilingizdan qo'ymay qo'yasiz. Biz mana shu hadisni voqeligini hayotimizda o'zimiz ham ko'rdik, shogirdlarimizni ham ko'rdik, sizlarni ham inshaalloh ko'ramiz. Faqat ixlos bilan aytilsin, doimiy bo'lsin. Yustajabul yahadikum ma lam yastajil la rasululloh. Shoshilmasanglarlar, duolar ijobat bo'ladi. Qanday qilib shoshilamiz yo Rasululloh? Rasululloh aytdilar,
Sizlardan bittilar Allohga duo qiladi. Duo qiladi, keyin aytadi, duo qildim, Alloh ijobat qilmadi deydi. Mana shu odam shashiltirdi, endi buni duosi ijobat bo'lmaydi. Istig'forning ayrim foydalari. Nuh alayhissalom o'zini qavmini 950 yil da'vat qildi. Va ularga robbilarga istig'for aytishlikni buyurdi. Avvalambor gunohlarga mag'firat. Men dedimki, Parvardigoringizdan mag'firat so'ranglar, albatta u o'ta mag'firatli bo'lgan zotdir. Ikkinchisi, yomg'ir yog'ishiga sabab yursilis sama alaykum midrora. U zot ustingizlarga osmondan yomg'ir yog'diradi. Rizqmi, barakami? Uchinchi foydasi, moli dunyo farzandlar bilan quvvatlaydi. Va yumdidukum bi amvalin va banin. Va sizlarga moli dunyo bola chaqa bilan madad beradi. To'rinchi foydasi, bog'i bo'stonlarga sabab bo'ladi. Va yaj'allakum jannatin. U Alloh sizlarga bog'i bo'stonlarni beradi. 5-chi foydasi, daryolarda suvni serob bo'lishiga sabab. Va yaj'allakum anharo. Sizlarga oqar daryolarni ato qiladi. Bitta istig'forga. 6-chi foydasi, jismoniy quvvatingga quvvat bo'ladi, istig'forni ko'paytishing. Va yazidukum quvvatan ila quvvatikum va kuch quvvatlaringizga yana kuch quvvat beradi. 7-chi foydasi, istig'for chiroyli rizqni kelishiga sabab bo'ladi. Yumatti'ukum mata'an hasanan ila ajalin musamma. U Alloh sizlarni ma'lum muddatgacha chiroyli rizq bilan bahramand qilur. 8-chi foydasi, har bir fazl egasining fazliga erishishiga sabab bo'ladi. Va yu'tikul ladzi fadlin fadlahu. Va har bir yaxshilik sohibiga yaxshilik mukofotini berur. 9-chisi, balolarni daf bo'lishiga sabab bo'ladi istig'for. Va ma kana Allohu mu'azzibahum va hum yastagfirun. Modomiki ular istig'for aytib turar ekan, Alloh ularni hargiz azoblamaydi. Sanab chiqamiz, kelinglar. Istig'forning birinchi foydasi gunohlarga mag'firat. Yomg'ir yog'ilishiga sabab, moli dunyo bola chaqa, bog'i bo'ston, daryolar, quvvat, chiroyli rizq, har bitta fazl egasi fazlini oladi, balolarni daf bo'lishi. Bitta istig'for uchun yana nima kerak sizga? Yana nima kerak? Nimada yuribsiz o'z ko'chada? Bola, chaqa, tirikchilik, hammasi istig'forning ichida turibdi. Quvvatda yurmayapsiz ko'chada, quvvat ichida ekan. Daryo, yomg'ir, bog'roq nimani evaziga berilyapti? Voy, men nima qilib yuribman istig'for etmasdan degan xayol keldimi kallalarga? Astagfirullohal azim va tubu ilay. Astagfirulloh va tubu ilay. Astagfirulloh. Qaysinisi tilingizga qulay? Ketguncha aytib keting shuni mashinada uyingizga. Ishga ketguncha aytib keling. O'tirib ayting, turib ayting, ishga ketayotib ayting, yurib ketayotib, kiyinayotib ayting, zikr ayting birodar. Bilasizmi zikr nimaga o'xshaydi? Tuyaydagi gul qurishni boshlaganda suv qo'yasiz, u gul yashnaydi. Ana shu gul siz bilan bizning qalbimiz. Ana shu quyilayotgan suv Allohning zikri. Shuning uchun aytdik, Allohni zikr qilayotgan odamning qalbi xotirjam, osoyishta bo'lganiga hayron bo'lma. Allohni zikr qilmayotganlar qana yashayotganiga hayron bo'l. Salovatning foydalari. Payg'ambarimiz Muhammad Mustofa sallallohu alayhi vasallamga salovat aytishning foydalari. Rizqni keng bo'lishi, hojatlarni ravo bo'lishida Rasulullohga salovat aytishlikning fazilati. Odamlarni ko'pi mana shu haqiqatdan bexabar. Salovat aytsa, hamma muammolar hal bo'lishligidan bexabarligi uchun salovatga beparvo. Qaytarib aytaman. Payg'ambarimizga salovat aytishlik hamma muammolarni hal bo'lishligini sababi. Insonlarda aqli yetmaydigan, insonlarda qo'lidan kelmaydigan masalalarni hal bo'lishi ham salovatga bog'liq. Ishonasizmi birodar? Ishoning. Qanday endi men Allohumma solli ala sayyidina Muhammad deb yursam, problema seniki hal bo'lmaydi. Seniki hal bo'lmaydi million marta aytsang ham, chunki iymon yo'q. Endi u problema hal bo'lish uchun aytyapsan, o'shuning uchun ham hal bo'lmaydi seniki. Avvalambor Muhammad Mustofa sallallohu alayhi vasallamga salovat aytishlik Allohning buyrug'i. Dedi billah, innalloha va malaikatahu yusalluna ala nabiy. Ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi va sallimu taslima. Albatta Alloh ham salovat aytadi payg'ambarga. Malaikalar ham aytadi salovat payg'ambarga va ey mu'minlar, sizlar ham payg'ambarga salovat aytinglar.
Qarang, Alloh taolo o'zi aytibdi salovatni. Tushunyapsizlarmi qanaqa ulug' ibodat bu? Ubay ibn Ka'bni hadisiga murojaat qilamiz. Ubay ibn Ka'b mujtahid sahobalardan bo'lgan. Eng peshvo ilmdagi sahobalardan bo'lgan. O'zini qiladigan duolari bo'ladi kunda. Ya Rasululloh, shu duolarim ichidan qanchasini sizga salovat qilay dedi. Duo qiladi, qanchasi sizga salovat bo'lsin dedi. Rasululloh aytdilar, qancha ko'p bo'lsa shuncha yaxshi. Yarmini qilaymi, 3dan 1ni qilaymi? Payg'ambarimiz qancha ko'p bo'lsa shuncha o'zingga yaxshi, deurdilar. Shunda Ubay ibn Ka'b aytdiki, unday bo'ladigan bo'lsa, hamma duoyimni sizga salovat qilib olaman dedi. Faqat salovat aytaman dedi. Mukofot qaring. Rasululloh aytdilar, idan tukfa hammaka va yug'faridan buka. Unday bo'lsa, bu ishingiz g'amlaringizga kifoya qiladi, gunohlaringizga mag'firat bo'lishiga sabab bo'ladi dedilar. Salovatni qancha ko'p aytsang, muammoing qolmaydi deyapti. Imom Bayhaqiy Shu'obul Iymonda Anas ibn Malikdan keltirilgan hadisda aytadi, kim payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga 100 ta salovat aytsa, Alloh taolo mana shu bandani 100 ta hojatini ravo qiladi. 70 tasi oxirat hojatlaridan bo'ladi, 30 tasi dunyo hojatlaridan bo'ladi. Kim payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga 100 ta salovat aytsa, Alloh taolo mana shu bandani 100 ta hojatini ravo qiladi. 70 tasi oxirat hojatlaridan bo'ladi, 30 tasi dunyo hojatlaridan bo'ladi. Kunda bitta hojatingiz ravo bo'lsa, o'zi qanaqa xursand bo'lib ketasiz. Ertaman chiqib kechgacha yurasi bitta problemingizni hal qilib kelsangiz, bugungi kunim yaxshi bo'ldi. Bitta problemamni nima qilib oldim? Robbing 30 ta muammoyini hal qilib beradi. Agar salovat aytsang 100 marta. Muhammad alayhisalomga salovat aytishning samaralari. Salovatni ko'paytgan odamga savoblari 10 barobar ko'paytiriladi. Darajasi 10 barobar ko'tariladi. 10 ta gunoh o'chiriladi. Qiyomatda shafoatga ega bo'ladi. Alloh taolo uning g'amlariga o'zi kifoya qiladi. Maloikalar unga salovat aytadi. Allohning amrini bajo keltirgan bo'ladi. Duolarining ijobati bo'lishiga sabab bo'ladi. Mu'min kishi salovatni ko'paytar ekan baxilligidan omon bo'ladi. Baraka kelishiga sabab bo'ladi. Qiyomat kuni bandani qadami sobit bo'ladi. Allohga yaqin bo'ladi. Dunyo oxiratda maqsadiga erishadi. Rahmat eshiklari ochiladi. Payg'ambarga salovatni ko'paytgan kishiga payg'ambarimizga bo'lgan muhabbati isboti topiladi. Faqirlikni yo'q bo'lishiga sabab bo'ladi. Musulmonning qalbi tirilishiga sabab bo'ladi. Rasulullohga manzilat jihatdan yaqinlashadi va yana bundan boshqa 100 dan ortiq fazilatlarga, xayriyatlarga ega bo'ladi. Kim? Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga salovat aytgan kishi. Ana istig'forda foydasi. Ana salovatda foydasi. Yana aytiladi, kim kalima-i tavhidni la ilaha illalloh vahdahu la sharika la lahul mulku va lahul hamdu va huwa ala kulli shay'in qodirna bir kunda 100 marta aytsa 100 ta gunohi o'chiriladi, 100 ta savob yoziladi, 100 ta darajasi ko'tariladi va Alloh uni 100 ta balodan saqlaydi. Yana nima kerak bizga? Ha? Yana nima kerak bizga? Afzalul zikri la ilaha illalloh. Zikrlarning eng afzali la ilaha illalloh. Alloh azza va jalla siz bilan bizga xitob qilib aytayapti. Ala bi zikrillahi tatmainnul qulub. Ogoh bo'linglar. Qalblar faqatgina Allohni zikri bilan orom oladi. Alloh azza va jalla doim o'zini zikr qiladigan zokir bandalardan qilishligini so'raymiz. Alloh o'zi tavfiq bersin. Bizdan niyat, bizdan harakat, tavfiq Allohdan. Assalomu alaykum yurtdoshlar. Uzmigrant Service sizga o'zining xizmatlarini taqdim etadi. Agar siz Rossiya davlatiga kirishda qandaydir deportatsiya yoki zabrit olgan bo'lsangiz, kimga tekshirishni bilmay ikkilanib yuribmisiz? Albatta, bizda hamma ma'lumotlar garantiya asosida tekshirib beriladi. Agar sizda deportatsiya yoki zabrit bo'ladigan bo'lsa, qachon, kim tomonidan qo'yilgan, nima sababdan qo'yilganligi, qaysi statya bo'yicha qo'yilganligi, necha yil bo'lganligi hamma ma'lumotlar to'liq holatda taqdim etiladi va barcha ma'lumotlar o'zingizga Telegram yoki WhatsApp orqali o'zingizga jo'natib beramiz. Va shu bilan birgalikda deportatsiya yoki zabrit ni ochish imkoniyati bor yoki yo'qligini ham ko'rib chiqamiz. Qaytgancha Rossiyadan O'zbekistonga yoki da Tojikistonga, Qirg'izistonga aviabiletlar kerak bo'ladigan bo'lsa, eng arzon narxlarda biletlar ham sotib olishingiz mumkin.